Oltinoy bizani diplom olgan ham sertifikat olgan faxrli o'quvchilarimizdan shimini yulduzchali qilib o'zi tikkan va sertifikatini yaqinda tikib oldi bitta aylan. Вообще zo'r kombinatsiya qilibsan. Молодец. O'zi qayerda o'qiysan? Ritim maktabida. Ana, молодец. U maktab Uchtepada joylashgan rassomchilik ham dizaynerskiy maktabi. Da. Bu yerda uchinchi sinf o'quvchilarimizni yonichoqli shim tikishyapti, tepasiga hudi tikishadi. Bitgandan keyin hammasini ko'rsatamiz. Shunda ishga ko'milishgan Shahrisoda. Mana mana shunaqa. Xudo xolisa, indiski ko'ylaklarni ko'rsating deganlar uchun Havasindan shopga o'tinglar, hammasini birin-ketin qo'yman, vaqtim bo'lganda. Viloyatlarga ham, hattoki o'sha Amerika, Moskva, boshqa shaharlarga ham dastavkamiz mavjud davlatlar. Bugun xalqaro bolalar kuni, bolalarni himoya qilish kuni. Bu shirintoy bolajonlarimiz necha yosh sizlar aytinglar? 11 yosh. 11 yosh. Sizchi? 11. 11. Mana mana shunaqa quyosh simoy yubkani o'z qo'llari bilan tikishdi, qaraylik. Kichkina mashinaga o'tirib tikib olishdi. O'zingizga yoqdimi? Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Katta dizayner bo'lib ketinglar. Yiringlar ichkariga. Ichkaridagi protsessni ham ko'rsatamiz. Qaraylik, kichkin to'y guruhidagi qizlarimiz shunaqa zo'r tikishyapti. Hozir sizlarga protsess ko'rsataman. Bizda rabochiy bardak, shunaqa. Va mana Gulmira pasi, ya'ni ustozi, kichkintoy guruhlarga mana shunaqa chechina o'zlariga o'xshagan shiringina mashinachalarda tikishlarni o'rgatadilar. Ana bitta guruhda 4 ta qiz bor, Gulmira? 4 ta qiz bor. 4 ta. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Biz mana anaqa kecha Gulistondan kelib, ertalabdan dars o'tyapmiz. Birinchi smenamizga ketdi. Bular Mariya, ikkinchi smenamizga. Shunaqa chiroyli shalvar tikib oldilar o'zlariga. Тебе нравится? Да. Ну как? Первый результат? Очень хорошо. Мне очень понравилось. Тебе же всё понятно, да, Мария? Да. Молодец. Ну-ка, покружись. Молодец. Я сейчас сфоткаю, вот так встань. 1, 2, 3. Молодец. Дома ещё надо шить. Маме хорошо? Домашнее задание тебе. Молодец. Бу ерда қизларимизга мана тикишватди. Жасмина, кичкентойимизга. Йо, сизларни олмайман, хавотир олмайлар. Бу ерда хиджобли қизларимизга борди, ўшанча хавотир олишватди. Жасминани оламан. Гапиринг, Жасминаха. Яхши ўрганмассизми? Нечи ёшсиз? Мен 12 ёшман, 13га кираман. Молодец. Жуда ҳам зўр. Ҳаммаси Адасин дуконларига келдим. Қаранглар, хилма-хил материал, енгиликлар кепти. Namuncha olam olam yengiliklar qaysi biri endi yengi tovarlaringiz mana shular. Voy, vashcha zo'rlar kepti. Zo'rku. Ana shuncha bemalol kelsanglar optimga ham beraylik yoki de Telegram kanaliga o'tib tanlasanglar, metrini etsanglar o'sha viloyatlarga ham dastavkamiz mavjud. Qaranglar, chiroyliligini. Hammasi yangi tovarlar, juda ham chiroyli. Ko'zlarim ham shunday ketdi. Bularni ko'rib. Men tikib olganlarimdan elektrik qani hamma nima bu? Mashindan уже qolmayapti. Vashcha zo'r ketdi mashindan ham. O'zim tikib oldim. Хорошнымы? Yo'q, dasimayman. Mana har xillar bor. I hammasini rasvetkasi Telegram kanalimizda bor. Bilman do'layam. Ойнай болушу мүмкүн битта фаттанда. 10 минут. Вау! Келиниңиз менен бирге келдик. Капшонка, кема мында гипер карайлы. Алам жаныкны. Табиклерибиз кутлаймыз. Умриңиз узак болсун, алам тамжамы сау болсун. Келиним менен кошо карыган бахтлы саадатлы болгон жаным, укам, укам жаным. Сени чок сөйөрөм. Ай жан, энди менге карай. Бүгүн талаш болама. Кандай талаш боласыз?